30 ming dollarlik elektromobil hozirgi kunda 21 ming dollarga berilibdi. Beijing U5. Bugünkü temamız bu elektromobil haqida emas, har doimgidek. O'sha O'zbekistonni ishonchiga kirgan, O'zbekiston xalqining ishonchiga kirgan elektromobil BYD chempioni. Chempionni nima desak bo'ladi? BYD Song Plus'ni akasi desak ham bo'ladi. Buni o'sha BYD Song Plus'ni qanaqadir kamchiliklarini olib chiqib turib, ko'rib, kommentariylarga, o'sha testlarga berib turib, o'sha kamchiliklarni bartaraf qilib, o'zgartirib, restyling qilib chiqarilgan varianti. Ya'ni 100 kilometr ziyod yuriydigan batareyka qo'yilgan, katta monitor i avtomatik parkovkalar qo'yilgan. O'zgartirishlar bor ish qilib, ancha o'zgartirishlar bor. Bugun bizani avtosalonda mana bu mashinamiz bor. Xo'p, sotuvga qorasi ham, oqi ham bor. Eng qizig'i 33.500 dollardan sotilayotgan edi. Bu yangi partiyamiz sal arzonroq keldi. Xudo xohlasa 33.000 dollardan topshiramiz egalariga. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga telefon qilamiz. Bemalol kelib, 2 yil garantiyasini o'sha qonuniy shot spravkani o'ziga yozdirtirib, garantiyani servis xizmatlarimiz bilan tanishgan holatda. Masalan, kimgadir telefon qilsangiz, 2 yil garantiya beraman yo 1 yil garantiya beraman, servisimiz bor deydi. Hech qanaqa servisi yo'q avtosalonlarning. Men o'ylashim bo'yicha, chunki bizning avtosalon 5 yildan beri ishlab kelyapti. 5 yil ichida bu ko'p joylarga servislar ochdi, ko'p joylarga o'z filiallarini ochdi. Ishonchga kirdi, xalqni ishonchga kirdi desak ham bo'ladi. Demak, nima? Siz 2000 yo 3000 dollarga mashina olayotganingiz yo'q. Men buni ko'pchilikka aytganman. Siz 300 ming, 303 ming, 304 ming dollarga mashina olayotgan paytingizda, qanaqadir 100 dollar, 200 dollarga ranjisda qilayotgan paytda siz shu narsalarga e'tibor berishingiz kerakki, haqiqatdan avtosalon dalish yana 5 yil, 10 yil, 15 yil ishlab keta oladigan avtosalonmi yoki yo'qmi? Servis xizmatlari bormi yoki yo'qmi? Erta masalan, bu arzon mashina emas, bilasizlar. Bir narsa bo'lgan taqdirda ham bar texnika buziladi, bu nima bo'ladi? O'sha paytga siz kimga murojaat qilishingiz kerak? Qanday qilib ishingiz bitadi? Shu narsani ishonch hosil qilishingiz kerak deb o'ylayman. Men bu gapim bilan sizlarga imminda mening salonimdan yoki bizning salondan kelib olishlar, olinglar, bizning salon ishonchli, qolganlar ishonchsiz demoqchi emasman. Sababi qolgan salonlarga ham bor, ishonchli salonlarimiz bor, servis xizmatlari bor. Necha yildan beri ishlab kelayotgan salonlar bor. Men aytayotgan narsam o'sha ishonchli salondan olganlaringiz ma'qulroq deb o'ylayman. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, shu mashinalarimiz kerak menga, hozir menga kerak degan odamlarga hozir tayyor mavjud 303 ming dollardan bemalol olib chiqib ketsalaringiz bo'ladi. Eng yana bitta narsani aytib o'tib ketaman. Sib Tashkent, Sib Tashkent ko'pchilik bo'lsa Sib Tashkent deb reklama berganimizga Sib Tashkent o'zi nima? Biz 28 ming dollarga mashina keltirib beramiz deb Sib Tashkent deb berganmiz. Sib Tashkent o'zi nima? Nima qilib beradi u Sib Tashkent deb ko'pchilik savol beradi telefon qilib. E'tibor beringlar, Sib Tashkent bu Toshkentgacha keltirib beriladi. Bizani xizmatimiz Xitoydan to O'zbekistongacha eson omon keltirish bizani bo'ynimizda bo'ladi. O'sha Sib Tashkent degani shu narsa. Rastamoshkani esa o'zlaringiz qilib olasizlar. Bu rastamoshkaga taxminan 4000 4,5 ming atrofiga pul ketadi. Tanish bilish topib arzonroq qilsalaringiz ham bo'lsa kerak menimcha. Xo'p, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa pastdagi raqamlarga telefon qilamiz. Har doimgidek sizlar bilan O'zbekcasta ilovada.